Assalomu alaykum. Bizni YouTube tarmog'ida kuzatib borayotgan yurtdoshlar, bugun 16-may sanasi Lapens navli gilosimizni ko'rsatib o'tamiz. O'zini o'zi changlatuvchi juda serhosil nav. Mana daraxt 5 yosh. Hosiliga bittadan baho berib berasizlar o'zlaring. Lapens. Qaranglar hosil olganini. Mana juda serhosil nav. Ko'ringlarchi, Valovoy sersa bilan bir xilda raqobat bo'ladigan gilos. Qo'shmog'i bo'lmaydi, o'zini o'zi 100% changlatadi. Juda bozorgir nav. Hammasida mana bir xilda hosil. Mana. Ko'chatlar uchun pastda nomerlar qoldiramiz. Agrosat profilidan bemalol xarid qilishlaring mumkin. Aloqaga chiqaverasizlar. Videoga bittadan like bosib, bizni kuzatishda davom etinglar. Yangidan yangi sortlarni chiqarib boramiz. Sog' bo'linglar.